YouTube'ga joylayotgan Shorts videolaringiz umuman просмотр olmayapti yoki mingta, 2000 ta просмотр olib, shu bilan просмотр lar to'xtab qolyapti. Agarda shu holat sizda kuzatilayotgan bo'lsa, demak, siz Shortsni noto'g'ri joylayapsiz. Bugun men sizlarga 2026-yilda aynan telefon orqali qanday qilib Shorts videolarini to'g'ri joylash kerakligini to'liq ko'rsatib beraman. Videoni oxirigacha tomosha qiling. Qani, boshladik. Do'stlar, siz ham YouTube'da o'z kanalingiz bo'lishini xohlaysizmi? Lekin nimadan boshlashni bilmaysizmi? Hozir ko'pchilik shunday xatoga yo'l qo'yadi. YouTube kanalini o'zi ochadi, noto'g'ri nom tanlaydi, dizayn va so'zlamalarni xato qiladi va natijada bunday kanal hech qachon rivojlanmaydi. Shuning uchun biz sizga tayyor YouTube kanal ochib beramiz, kanalingiz uchun unikal nom topamiz, sifatli banner, аватарка tayyorlaymiz va kanalingizni rekomendatsiyaga chiqadigan qilib sozlab beramiz. Hattoki hozirda ko'pchilik duch kelayotgan raqam bilan tasdiqlash muammosini ham hal qilib beramiz. Agar siz ham YouTube'da o'z kanalingizni boshlamoqchi bo'lsangiz, ekrandagi admin profiliga "YouTube kanal" so'zini yozib qoldiring. Biz esa sizga batafsil ma'lumotni yuboramiz. Demak, birinchi bo'lib, do'stlar, YouTube dasturiga kiramiz. Bu yerdan pastdagi plyus knopkasiga bosamiz va pastdagi Live ni biz Shortga o'tkazamiz. Hamda Add knopkasiga bosish orqali o'zimiz yuklamoqchi bo'lgan Shorts videomizni tanlab olamiz. Mana, masalan, men tanlab oldim. Bu yerdan biz videomizni qirqib olishimiz mumkin. Ya'ni hozirgi video 33 sekund bo'ladigan bo'lsa, misol uchun, men buni 20 sekund qilib kesib olishim mumkin. Lekin odatda bizga bu funksiya kerak bo'lmaydi. Shu uchun videoni bu joyini tegmaymizda, pastdan shunchaki Next knopkasiga bosamiz. Endi esa, do'stlar, bu joydan biz videomizni montaj qilishimiz mumkin. Unaqangi professional montaj emas, lekin o'zgartirishlar kiritishimiz mumkin. Eng zo'r funksiya bu yerda, do'stlar, tepadagi Add Sound funksiyasi bo'ladi. Ya'ni biz musiqa qo'shishimiz mumkin. Bu knopkaga bosamiz va, do'stlar, bu yerda bizga trenddagi eng zo'r musiqalar kelib chiqadi. Bularni eshitib ko'rib, biz albatta birortasini tanlab olsak bo'ladi. Lekin, do'stlar, bizga hozir bu kerak emas. Biz yana mana bu tepadagi audio belgisini bosish orqali videoni ovozini pasaytirib olsak ham bo'ladi. Undan keyin esa, do'stlar, o'ng tarafda yana o'zgartirishimiz mumkin bo'lgan narsalar bor. Ya'ni birinchisi bu tekst, ikkinchisi filtr, uchinchisi har xil stikerlar qo'shishimiz mumkin yoki bo'lmasam to'rtinchisi bu subtitr bo'lishi kerak. Да, bu subtitr va beshinchisi, do'stlar, bu озвучка, ya'ni ovoz berishimiz ham mumkin ushbu videomizga. Agarda bizni videomiz tayyor bo'lsa, o'zgartirishlar kerak bo'lmasa, pastdan shunchaki Next knopkasiga yana bosamiz. Endi esa, do'stlar, ushbu joyni diqqat bilan tomosha qilinglar, sababi bu yerda mana shu videomiz просмотр olish olmasligi hal bo'ladi. Ya'ni videoga обложка qo'yish, nom yozish, описание, tag, hammasi mana shu joyda. Xo'p, birinchisi, do'stlar, bu обложка, ya'ni ushbu qalamchani ustiga biz bosamiz. Bu yerdan, do'stlar, mana shu videomiz YouTube'ga chiqqanida uni ustida qaysi rasm turishini tanlashimiz mumkin. Ya'ni o'zimizni videomizni orasidagi birorta kadrni tanlashimiz kerak bo'ladi. Yaxshi birorta kadrni tanlab olamiz. Masalan, men ushbu kadrni tanladim. Agarda sizlar, do'stlar, профессиональный обложка qo'ymoqchi bo'lsanglar, bu uchun video montajda bilmadim, bir 0,5 sekundga qandaydir tayyor обложка yasab olib, o'shani qo'yib ketsanglar bo'ladi va mana shu joydan aynan o'sha kadrni topib, tanlasanglar, идеальный обложка chiqadi. Xo'p, tepadan strelkaga bosamiz. Undan so'ng esa "Caption your short" degan joyga biz nom yozishimiz kerak bo'ladi. Misol uchun, bu tasodifiy fakt rubrikasi. Shuning uchun men katta harflarda "tasodifiy fakt" deb yozaman. Mana, "tasodifiy fakt" dedim va, do'stlar, men nechinchi qism ekanini yozaman. Misol uchun, 45-qism. Sizlar albatta agar qismli video qilmasanglar, qism deb yozish shart emas. Shunchaki o'zini yozasizlar va oxiriga birorta, masalan, emoji qo'yib qo'yaman. Misol uchun, olovcha. Undan so'ng esa, do'stlar, biz pastga "Show more" knopkasiga bosamiz hamda mana bu joyga bosishimiz kerak. Bu yerdan biz "Unlistedga" qo'yib qo'yamiz, do'stlar. Birdaniga public qilib yubormanglar, sababini keyinroq aytaman. Ya'ni bu ruschada "доступ по ссылка" bo'ladi. Video birdan YouTube'ga chiqib ketmaydi. Mana shuni belgilab qo'yamiz Va orqaga qaytamiz. Undan keyin, do'stlar, mana bu ikkinchi joy, ya'ni audience degan mana shu joyga kirib, ikkinchisini tanlab qo'yinglar, do'stlar. Agar birinchisida tursa, video ila umuman просмотр olmaydi, chunki faqat yosh bolalar uchun bo'lib qoladi bu. Qanaqa video joylasanglar ham farqi yo'q, yosh bolalar uchunmi, kattalar uchunmi video, mana shu ikkinchisiga qo'yinglar. Va pastga tushirib, do'stlar, buni ham mana shu ikkinchisiga qo'yishinglar kerak. Bu juda ham zarur, do'stlar. Va orqaga qaytamiz. Endi esa, do'stlar, uchinchisi bu описание. Mana shu joyga bosamiz. Bu yerga, do'stlar, описание yozishimiz kerak. Men sizlarga tavsiya qilaman shunday orqaga qaytib, ushbu videomiz nomini ko'chirib olishni. Mana, masalan, ko'chirib oldim. Описание ga o'tib, do'stlar, xuddi shu joyga, birinchi qatorga qo'yaman ushbu nomni. Nimaga, do'stlar? Chunki qidiruvda bu tepada chiqishga, birinchilardan bo'lib chiqishga yordam beradi. Bu секрет, do'stlar, shuning uchun bundan foydalaninglar, просмотр ko'paytirib beradi. Undan so'ng esa biz videomiz haqida nimadir yozishimiz mumkin. Mana, masalan, ushbu videoda siz qiziqarli tasodifiy faktlarni tomosha qilasiz deb yozdim. Agarda Chat GPTdan so'rasanglar, do'stlar, uzunroq qilib, zo'r qilib yozib beradi. Men просто sizlarga ko'rsatib beryapman. Endi esa pastga tushib, do'stlar, biz Instagram, Telegram kanallarimiz manzilini ham yozishimiz mumkin. Mana, do'stlar, Instagram bilan Telegramni yozdim. Endi esa, do'stlar, biz oxiriga 3 ta hashtag yozishimiz kerak. Bu juda ham muhim, do'stlar. Просмотр olishini asosiy sabablaridan biri hisoblanadi. Buni albatta yozinglar. Buning uchun, do'stlar, mana bunaqangi panjarani bosamiz. Undan keyin esa, do'stlar, biz videomiz mavzusidan kelib chiqib 3 ta hashtag yozamiz. Misol uchun, men faktlar deb yozaman. Mana, birinchisi faktlar. Ikkinchisiga, do'stlar, men tasodifiy faktlar deb yozaman. Mana, yozdim. Uchinchisiga esa, do'stlar, men kanalimni nomini yozaman, ya'ni Vigatda. Do'stlar, uchtadan ko'p hashtag yozmanglar, uchtadan ko'pi hisobga olinmaydi va hech qanaqa foyda bermaydi. Uchta yozgandan keyin biz orqaga qaytamiz va, do'stlar, bu yerdan location bizga kerak emas, ya'ni manzil umuman kerak emas. Va, do'stlar, mana bu joyga ham e'tibor beringlar. Ya'ni related video degani bor. Bu juda ham muhim narsa, do'stlar. Ya'ni, do'stlar, bu bizning shorts videomizdan keladigan просмотр larni uzun videomizga o'tkazadi. Bu juda ham foydali funksiya, do'stlar, albatta foydalaninglar. Buni ustiga bosamiz va, do'stlar, uzun videolarimizdan birortasini tanlaymiz. Misol, men oxirgi 7 kun oldin chiqqan 57 mingta просмотр olgan Roblox haqidagi 100 ta fakt videomni tanlayman, do'stlar. Mana, tanladim. Bo'ldi. Videomiz ulandi ushbu shorts videoga. Undan keyin esa, do'stlar, playlistga qo'shishimiz mumkin. Mana, bizda juda ham ko'plab playlistlar bor. Misol uchun, bittasiga shunchaki qo'shaman. Bu unchalik ham muhim emas. Endi esa, do'stlar, biz eng muhimi, ya'ni taglarni qo'shib olishimiz kerak. Ya'ni, do'stlar, mana pastdan tags degan joy bor. Mana shu knopkaga bosamiz va add tags bor. O'sha joyga, do'stlar, kalit so'zlarni kiritishimiz kerak bo'ladi. Bunga, do'stlar, videomizga aloqador taglarni yozishimiz shart. Misol uchun, sizlarni videoinglar faktlar haqida bo'ladigan bo'lsa, bu yerga mashinalar tam yoki bo'lmasam yangiliklar deb yozib tashlamanglar. Videoinglar qanaqa mavzuda bo'lsa, aynan o'sha mavzuda yozinglar. Masalan, men birinchisiga tasodifiy faktlar yozaman. Mana, yozdim. Undan keyin, do'stlar, faktlar deb yozaman. Faktlar, qiziqarli faktlar yozaman, qiziqarli videolar deb yozaman, masalan. Qiziqarli videolar, yana faktlar uz yozishim mumkin. Undan keyin esa Vegeta deb yozaman, do'stlar. Mana shularni o'zi yetarli. Ja ko'p tag yozib tashlamanglar, do'stlar. Ko'p tag yozdim degani bu videoyim ko'p просмотр oladi degani emas. 4 ta, 5 ta yozsanglar yetarli, faqat zo'r-zo'r taglarni ishlatinglar. Xo'p, undan keyin orqaga biz qaytamiz va, do'stlar, pastdan upload short knopkasiga bosamiz. Mana, do'stlar, bizni videomiz joylanishni boshlayapti. Kutib turamiz. Mana, pastda necha foiz bo'lganini ko'rsatyapti. 51, 52 foiz bo'ldi. Xuddi shunday tarzda 100 bo'ladi. Undan keyin, do'stlar, biz videoni davom ettiramiz. Ya'ni hozir shunchaki YouTube ga joylayapmiz, lekin boshqalarga ko'rinmaydi. Mana, do'stlar, videomiz joylandi. Endi esa, do'stlar, biz YouTube Studio dasturiga kirishimiz kerak. Ya'ni Творческая студия deyiladi bu. Ushbu dastur agarda sizlarda bo'lmasa, Play Market yoki App Store'dan bemalol yuklab olsanglar bo'ladi. Mana shu dasturga kiramiz hamda, do'stlar, pastdan kontent degan bo'limga o'tamiz. Bu yerdan esa Shorts degan bo'limdan mana "Посмотреть все" bor. O'shani ustiga bosamiz. Bizning Shorts videolarimiz chiqib keladi. Birinchisi, do'stlar, mana tasodifiy fakt. E'tibor beringlar, do'stlar, pastida "Идет проверка" degan narsa chiqyapti. Ya'ni, do'stlar, videomiz hali YouTubega joylandi, lekin hali tekshiruvda. Agarda biz mana shu joydan hali проверка dan, ya'ni tekshiruvdan o'tmasdan birdaniga videoni ochib yuboradigan bo'lsak, do'stlar, videomiz odatda просмотр olmaydi. Shuning uchun ham, do'stlar, men sizlarga "Доступ по ссылка" qilib yuklashni maslahat berdim. Bu yerdan ozgina kutamiz, unaqangi ko'p vaqt ketmaydi. Mana ko'rdinglar, do'stlar, уже o'sha "проверка" degan yozuv yo'qoldi. Ya'ni endi bemalol biz videomizni yuklasak bo'ladi. Videomiz tekshiruvdan o'tdi. Xo'p, endi buni ustiga bosamiz. Tepadan, do'stlar, qalamchani ustiga bosamiz. Va, do'stlar, bu yerdan biz agarda xohlasak, "Доступ по ссылка" ni ustiga bosib, "Открыть сейчас" ni bosib, shunchaki "Сохранить" qiladigan bo'lsak, videomiz hozirni o'zida YouTubega chiqadi. Agarda biz hozir emas, bir xil vaqtda chiqishini xohlasak, do'stlar, buni ustiga bosib, pastdan "Запланировать публикация" ga bosamiz va bu yerdan biz qachon videomiz chiqishi kerakligini tanlaymiz. Men sizlarga maslahat beraman, do'stlar, bir xil vaqtda Shortsni yuklanglar. Ya'ni, misol uchun, men odatda videolarimni agar Shorts joylasam, soat kechqurungi 7 da joylayman. Buning uchun ustiga bosamiz. Bugungi sanani, masalan, 1-martni tanlaymiz va bu yerdan, do'stlar, PM ga o'tkazib, ya'ni kechqurungi soatni o'tkazib, bu yerdan 7 ni tanlaymiz va OK knopkasiga bosamiz. Mana 19:00 bo'ldi. Demak, do'stlar, orqaga qaytaman va "Сохранить" knopkasiga bosaman. Mana bo'ldi, do'stlar, "Сохранить" bo'ldi. Endi ushbu videomiz bugun, xudo xohlasa, 19:00 da YouTubega avtomatik tarzda chiqadi, do'stlar. Mana, do'stlar, YouTubega Shorts joylashni professional tarzda o'rganib oldingiz. Endi siz YouTubega Shorts videolar joylash orqali pul ishlashingiz ham mumkin. Lekin buning uchun sizga Amerikan YouTube kanal kerak bo'ladi. Agarda sizga Amerikan YouTube kanal kerak bo'lsa, bizga murojaat qilishingiz mumkin. Biz kanal ochib berish xizmatimizda sizga yo'nalish tanlab beramiz. Sizga kanal ochib, noldan профессиональный настройка qilib beramiz. Sizga Amerikan YouTube bo'yicha videolar tayyorlashni o'rgatamiz va qanday qilib kanalni rivojlantirish strategiyasini ham beramiz. Amerikan kanal ochib berish xizmatimiz haqida batafsil ma'lumot olish uchun ushbu Telegram manzilga "YouTube kanal" so'zini yozing va atigi bir kunda o'zingizni Amerikan kanalingizga ega bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.